Dadajon, kirlaringiz bo'lsa bersangiz, yuvib qo'yaman. Kelin, tog'oraga tashlab qo'yganman. O'g'lim, guzargacha san bilan chiqib ketib olay. Ha, bo'pti, faqat tezlashing. Amaki, har kuni kelib tursemaka sotib olasiz. Yo bizni mahsulotlarimiz brakmikan, aytgan xijolat bo'lyapsizmi? Mahsulotlaring zo'r. Mani xotinim yo'q. Kelinga ich kiyimlarimni yuvdirgani xijolat bo'laman. Shuning uchun har kuni yangi olaman. Bo'pti dada, boringlar a. To'xta qizim. Qizim, san o'zimnikisan. Aynan keyin jinday qiynalib qoldim. Shunga uylab qo'yasizlarmikin? Nima? Agar uylanadigan bo'lsangiz, вообще yuzga qaytib kelmayman. Erkak kishini erkak tushunadi kerak. O'g'lim kelsa, o'g'limga aytaman. Qiz bola birovni hasmi. Kelmasang, kelma. Qiblagohim, buzrukvorim. O'g'lim, onangdan keyin qiynalyapman. Kechasi bilan mazam qochib chiqdi. Uylantirib qo'y. Qani, hali bir keliningiz bilan gaplashib ko'raychi, u nimadirkin. Zohidjon uka. O'g'lim o'tib ketdimi? Ha, amaki, hozir o'tib ketdilar. Endi men ham uyga borsam. Amaki, nimaga har kuni kechga shetasiz? Uyingizda mazza qilib, oyog'ingizni cho'zib televizor ko'rib o'tirsangiz bo'lmaydimi? O'g'lim, kelinim uyda yolg'iz. O'g'lim ishga ketgandan keyin qo'ni qo'shnilar har xil gap chiqarib yuborishidan qo'rqaman. Shuning uchun o'g'lim ishdan kelguncha ko'chada yuraman-da. Tinchlikmi dadajon? Mani o'g'lingizga rosa yomonlabsiz. Qizim, nima deb yomonlabman sizni? Bir chin ovqatingizni qilib berolmayapmanmi? O'g'lingizga uylanaman debsiz. Ertandan o'laydigan odam ertaga o'lib ketsangiz butun mol mulkimizga ega chiqib oladimi? Hech qanaqa uylanmaysiz. Biz yoshligimizda bir kosa ovqat itga berilardi. Itchalik bo'lib qolibman-da. O'g'lim, Ha dada, tinchlikmi? O'g'lim, mayka bitta konserver qo'yib, u divanda matras yo'q, shunga bitta matras olib kelib qo'ysang. E dada, pul sarflab nima qilasiz? Hozircha boru shuni eplab turing. O'g'lim, o'zimga so'rayotganim yo'q bularda. Ertadan keyin shu joyda san yotasan. Men qiynaldim, san qiynalmagin deyapman-da. Senga o'xshash donolar yoqmas asli xudoga. 5-6 so'm pul topib otangga dars bermagin.